ibrohim alayhissalomni qurbonlik va haj qilish haqida asli o'zi qanday bo'lgan ibrohim alayhissalom avval o'z diyorida payg'ambarligini e'lon qilib insonlarni da'vat qilgan va u joyda tazyiqqa uchragan ana undan keyin boshqa joyga borgan boshqa joyga borgan oxiri butun bu imperiyalarni ta'siri yetmaydigan bir neytral deylik bugungi kunda neytral joyda qo'num topadi u hozirgi mana shu zam zam chiqadigan joy cah. ana shu joyda bayt quradi bino u nima insonlarni jamlanadigan bir joy va o'tadigan karvonlar yamandan karvon o'tardi shimolga qarab shimoldan karvon kər, kelardi yamanga qarab nima uchun yaman yamandan hind okeani orqali hindistonga kemalar ketadi bahorat keladi kemalarda quruqlikdan buyuk ipak yo'l orqali chinga qatnaydigan e yo'l bor hindistonga qatnaydigan dengiz yo'li bor u mana shu yaman orqali chiqiladi shu joyda bitta joyda bir nima quradi o'tgan karvonlar to'xtab shu joyda qo'nim topib istirohat qilib bir necha kun dam olib davolanib yana yo'lda davom etadigan imkonni ta'minlaydi va kelganlarga da'vat qiladi kelganlarga da'vat qiladi u da'vat bu tarafdan borib shomga butun misr yevropaga tarqaladi vizantiyaga bu yoqdan hindistonga tarqaladi ana shu joydan har tarafga yoyiladigan eng optimal geografik nuqtaga joylashadi va atrofdagi insonlarga e'lon qiladi kelinglar allohni hujjatini mana shu joyda o'rganib ketinglar tavhidni shunday o'rgatadi hop qurbonlik qurbonlik degani yaqinlashish uchun allohga yaqinlashish uchun birinchi yaqinlik ma'nosi yaqin insonlarga muhtoj bo'lgan narsalarini berish degan hosil bo'lganda mana shahr ramadonni pishiqchilik sayli yoki bayrami dedik A, bu paytda de, ma'badga olib kelishgan jomiga olib kelinar edi muhammad alayhissalom davrida ma'badga olib kelinardi muhtojlar ham ma'badga kelardi ollohni uyida hech kimga hech kim minnat qilmaydigan faqat allohni aytgani bo'ladigan joyga olib kelib qo'yiladi muhtojlar ana shu joydan o'zlari ehtiyojiga ko'ra olinadi mana shu qurbonlik mutlaqo bir jonliq so'yib qon chiqarish va mutlaqo bu yilni ma'lum bir чislosiga buni teng keltirish unaqa narsa yo'q dindagi narsa konkret konkret mavzularda aniq tiniq mantiq bilan ishlaydi bir joyda bir muhtoji bor bo'ladigan bo'lsa ana shu muhtojga hozir berish kerak qurbonlik qurbon hayitini kutib emas hozir muhtojmi hozir berish kerak hajam shu haj nima uchun haj haj degani bir aylanadigan siklga aytiladi haj degani shu u joyga birinchidan har yil aylanib bor aylanib borilganda davriy tarzda boriladi va u joydagi faoliyat ham ma'lum bir mavzularda davra suhbati kabi konferensiya kabi shu haj kalimasini ma'nolarida shu bor bugungi ko'rinishi bironbttasiga xizmat qilmaydi birinchidan chislolarda o'yinlar bor masalan al haju ashuru ma'lumat ma'lum oylar deyilgan ammo bugun ma'lum oylarda ha haj qilinmaydi faqatgina zulhijja oyini sanoqli kunlarida deb aytiladi butun nechi million inson hammasi bir joyda jamlangandan keyin ular juda qiyin ahvolda har yili necha yuz yil odam o'ladi ana shu jamorat tosh otishdagi tiqilishlarda qolganini aytmay qo'yaveray asl ma'nosidan maqsadidan asar qolmagan turizmga aylangan xolos